Assalamu alaikum azizler. Sizlerge üçüncü videoyum bu. Bilesiniz mi? Nim üçün ben bu yerde video alatman? Hani bu yerdeki video alışımdan maksat bana bu arkamda turgan. Bu katta imarat bu. Bu imarat Dublin. İrlandiya poytaxtı Dublin'ni hokimiyat joylashgan. Yani şu Toshkent hokimiyat deymiz, Dublin hokimiyati mana shu yerda hokimligi. Va buni qarshisida, u tarafida sal teparog'ida oliy sud, juda ham katta sudi bor bularni. Va bu yerda katta kanal o'tgan. Bu yerda biroz 5-6 ta mavzusi bor ekan, ko'rsatadigan sizlarga. Shuning uchun shu yerda tanladim men hozir. Dam kunim, o'zim ham dam olyapman, bahonada sizlarga video ulashyapman. Mana bu yerda suv to'lgan payti, mana bu kanalda suv ba'zan juda ham ko'p bo'lib chiqib ketadi. Bu kanal Dublin port quylangan, ya'ni bog'langan. Bu Dublin port o'sha Atlantika okean deymiz, o'sha okeanga bog'langan. Bu tarafida o'sha okeanga bog'langan. Nasib qilsa agar yetib borsak olib qo'yishimiz mumkin. Bu yerde mana bu o'sha oq qushlar swan deydi bularda, o'zbekchada bilmayman. Swan agar bilganlar bo'lsa yozib qo'yasizlar o'zbekchada nomini. Bu oq qushlar ham o'sha sekin-sekin rangi o'zgaryapti. Bora-bora kurang bo'ldi. Oftob chiqqanda ko'rganmi? Hazirlashaman endi. Shunaqa toifasi ekandi. Bu suvni ichishga, iste'mol qilishga bo'lmaydi. Ba'zan eshitganman, kechki payt suv rosa to'lgan paytda bular qanaqani qo'yib yuboradi, haligi chiqindi suvlarni va chiqindi suvni o'zi dengiz olib ketadi tortib. Shunaqa ma'noda gap eshitganman. Mana bu o'sha oliy sud joyi. Bu sud doim tashqarisida o'sha yangilik qiladiganlar, katta-katta siyosiylar kelib, mana shu yerda mahkamasi, sudi bo'ladigan joy. Buni ikkita kirish bor, chiqishi bor. Bu tarafta ham bor, orqa tarafida bor. Orqa tarafi o'sha biz aytgan yer ustidagi joylashgan metroni yo'lida joylashgan. U tarafdan mashina kelmaydi, lekin piyoda kirib chiqish mumkin. Mana bu tarafida mana uysiz yigitlar, ko'chada qolganlarni olib kelib joylaydigan joylari mana bu yer. Bu yerda o'sha haftasiga bir kishiga 200 evrodan pul berib turadi yeyish ichishga. Va toki ish topib ish joylashguncha o'qish yoki trenerlar bo'lsa, biror qiziqishlari bo'lsa, shunaqalarga qaraydi. Agar o'qishga, qiziqishga, ishga qiziqishmasa, bularni haydab chiqazib yubormaydi, yotadi, yeb ichib pulini oladi har hafta. Suhbat o'tkazib turadi orada bir oyda bir marta davlat tomonidan. Mana shu hokimiyat, hokimiyatning orqa binosi, ana bu oldi binosi. Oldi binosi, u kirish tarafi o'sha yerda. Videoyimiz ko'payib ketishi mumkin. Endi mana bu yerda bir qiziqarli joyi, bu yerda bitta katta qadimiy bir bularni ibodat xristianlar joyi bor. Buni hozirda Dubliniya deyishadi. Dubliniya deb nomi o'zgartirishgan, nom berishgan. Bu yer nima deymiz? Sayyohlar kelib muzey, muzey aylanib chiqib ketadigan joy, muzey qilib qo'yishgan ichini. Dubliniya deysi deb yozsani ko'rsatadi. Oxirida IA qo'yib qo'yasizlar Dubliniya. Bu yo'lni tepasida ko'prik qilishgan. Bu ibodatxona, bu tarafdagi ibodatxonasidan bu tarafdagi ibodatxonasiga ko'prik qilishgan ustidan, yo'l ustidan. Endi ularga borib olish kerak aslida. Lekin biz bormaymiz, olmaymiz. Mana bizga yo'l ochildi. Biz o'tib olsak bo'ladi. Dublinda bilasizlar, o'quvchilar bilan sayyohlar juda ham ko'p. Sayyoh bilan o'quvchi studentlardan juda katta pul ishlashadi bu davlat. Juda ham katta kirimlari bor. Asosiy sayyohlar va o'qishlar uchun ingliz tilida o'qishi juda ko'p akademiyalar ochib tashlashgan xususiy qilib. Hamma joyda studentlar keladi, bu yerda ishlaydi. Studentlar 3 kun 72 soat deydimi shunaqa 3 kun ishlashmi 4 kun ishlashga haqqi bor, qolgan kuni o'qiydi.
Bunlar da kağız verdi. Şey, ikinci oturmaz ne diyemizi Türkler'de. Ruhsat namesi var. İkinci peçet numarayı verişedi. Yani şu şey sütkhane. Bu tarafı. Üçte kırış var eken, bir yan var eken, bitti kırış. Mavzuyla ağırlaşıp gitmesi için hatalarımızı doğrulaşıp hareket kılmayız. Vada vada. Hata bile olsa hata bile koyuyoruz dediğimiz. Allah'a şükür. Hava ısıdı bana eken, kıyas çıkıyordu bana. Kıyas kurşu yine mümkün. Sayılarımız hem birge yürüptü uzumuz bilen. Su cüdeyem çıralik. Ne ki hidi yok. Çıkanakın gibi bir hid sezmiyiz. Mümkün ıssık ülkeli de bulsa sezişiniz mümkün. Ne ki bette ıssık bulmaken çok sezmiyiz mümkün. Normal. Bu yerde hem akkuşlar var. Şu şu. Bu videonu hem toxtatamiz. Qısqa qısqa bo'lsin, uzayib ketmasin. Hammaga tinchlik, xotirjamlik, informatsiya kerak bo'lsa, ma'lumotlar uchun meni bemalol Telegramim, Instagramim, Facebookimga bog'lanishingiz mumkin. Ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Agentsiya bo'la kerak bo'lsa, ishonchlik, bilgan, boshdan kechirgan, ko'rgan insonlar bor, beramiz adreslarini. Bemalol şu yo'nalishda kelgan studentler, shular orqalik tajribadan o'tgan bog'lanishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.